Hop dostlarım, devam etmemiz Damaslardan ikinci kısımda öyle yapmam. Birinci kısımda o bölgen ben Damas 1-2'ler çıkarken ben bundan aldım ya ki de kegin çıkardı. Ungem utuba biz zaten kuruyorlar ki like gümbüllettiler. O zaman Damas 2'ler katı orada hemen maile. Bunuz Damas'ı yeli yangi rağını birlerden çöt kekı veremem diye artık. Ne çünü ile? Kraske kayırdı. Kraske var. Mono mi? Ha. 2011 dostlar. Kança var ki 50 faiz mi? 30% atrofida bor ekan kraska dostlar. Ko'ringlar holatini. Yurgani qancha aka buni? 466. 466 ming yurgan. Motori yaxshimi? Hadovich. Muz qanaqa muz? Ovoz bormi? 70 dan keyin bor. Muzda 70 dan keyin ovozi bor ekan akalar. Qayerdikingiz mashinani aka? Qayerdiki? Andijon shahar akalar. Xo'p, oldi tomondan ham ukam deganlarga bitta ko'rib qo'yamiz do'stlar, oldi tomondan ko'rinishlari. Qancha buni puli aka? 5000 kami bor aka. 5000 kami bor. Variantga berasizmi? Yo'q. Yo'q. Barter bankchi. Bank bor. Bank bor do'stlar, barterga kelisha olmaymiz. Bozor nechta qilyapti bozor? Har xil bozorimiz, ko'rmayman, ko'ryapman. Telefon nomeringiz aka? Aytmang. 93-631-18. O'zingizlarga arzonroq qilib berasizmi? Baholi. Do'stlar, o'zimizni jigarlarga chiroyli qilib, obunachilarga arzonroq qilib beraman, deyapti, murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'ling. Bu kimda? Nechchi buningiz? 18. Kraska qayerda? 18-yil ishlab chiqarilgan, shopur tomonda kraskasi bor ekan, do'stlar. Ballonlarimiz sanaslarga. Yurganichi? 255 000 yurgan. Linonum Polik akalar 220-55 000 bar. Afshipga asarga holatlari ko'rinishi. Demo murojaat qilaverasi. Motor rasvod bormi? Zo'r. Hadovoy korobkachi? Zo'r. Hadovoy korobka zo'r. Muz 70 dan keyin ham zo'r. Umuman chiqmaydi. Muzda umuman ovozi yo'q ekan do'stlarim. Gap yo'q akalar. Benzin yurar. Gazi bor. Orqa tomon chukam deganlarga mana sizlarga. Nima deysiz? Kerosin? Havoga nima desa yaxshi, havoga, toza havoga. Pollar ukam deganlarga mana sizlarga pol qismlari, to'shak chiqarib qo'ygan qishda issiqqina. Aka, nechi pul deyapsiz endi buni kelishtirib? 6000. Variantga berasizmi? Variant yo'q. Do'stlar, variantga yo'q, faqat naqdga 6500 kamini qilib beramiz. Bozor bozor qancha qilyapti buni? Bozor 59 qildi bermadi. 5900 qildi bozor, hozir berilmadi. Variantga bersiz yaxshi bo'lardi-da, aka. Variantga chiqmaydi, bankga beramiz. Telefon nomeringiz? 93-li. 693-li. 691-63. Anochi, molim bor, sotib-sotib berib yuboraman aka deganlarga qutirib yuboraman. Bir oyga berib yuboraman. Bir oyga ajdan ne bor ekan. Sog' bo'ling. Hop, yili necha aka buni? Bu akalar 2010. Kraskasi qanaqa? 15% 20% kraskasi bor. Yurgani chaki? Yurgani 10-12. Salonlar ko'ryapsizlar. 695 ming yurgan ekan. Afshipga qilingan holatlari mana. Aka, motor. Motor yangi qilingan. Muz. Muz korobkalari yaxshi. Hadovoylarichi. Muz korobkalari yaxshi. Hadovoylari do'stlar, zo'r, yumshoq. Ballonlarimiz mana sizlarga ko'rinib turishi, tonirovka qilingan, orqa tomonlarini ham ko'rinishlari. Chiroyli qilib beramiz ekan demoqda. Polini bitta ko'rsatamiz. Ha, Uddoz aka, charchamayapsizlarmi? Qayerda mashinasi bu? Jahon bozor. Pollarini ko'rsatmoqchi edim da, aka, kolonka bor ekan endi, mayli. Nechi pul aka bu? 5,5 mingdan bu polni shunga kelganmi? Variantga berasizlarmi, variantga? Yetmay qolsa beramizmi? Bir 1-2 mingga bermaysizlarmi? 1-2 mingga chiqmaydimi? Bozor qancha qildi, aka? 5 atrofida. O'zingiz yaxshi o'qib qo'yasiz, ko'rmadim. Ochib ko'rishay. Bo'laveradi. Do'stlar, telefon qilamiz, murojaat qilamiz. Narxlarini kelishamiz demoqda. Nomerlar. 201-17-55. Bo'ldi, aka, bozoringiz bersin. Hop, akalar, Andijondamiz. Dollar kursini aytib qo'y, aka, 1,225,000dan 30,000gacha nimasiga qarab, joyiga qarab sotilyapti. Bu kimdan ekan? Qoshdog'a qo'shib qo'yaymi? Reklamaga. Assalomu alaykum. Yili nechchi o'zi buni? 97. Nech pul deyapsiz buni? 3000 deyapsiz. Bo'laveradi, bozoringiz bersin. Ruxsat bermadi do'stlar, bo'lmasa qo'shib berardim sizlarga. Bank bor ekan, tayyor puli bor ekan, shunga qiziqdim. Bu chaki?
Kraskasi qayerda? Bitta kapalak kapot kirilar. Yurgani qancha aka? 170 000. Motor xadovlari yaxshimi? Mostchi most. Most ham zo'r, motor xadovlari ham zo'r do'stlar. 16 afshiklar ko'ryapsizlar. Holati bar. Salonlarimiz tonirovka qilingan. Nima deysiz? Pultlarigacha bor ekan akalar. Tit deb sezdirib beraverasizlar. Choklar ukam deganlarga chok qismlari, linonun polik. Sijeni holati, ko'rinishlari murojaat qilasizlar do'stlar. Ko'ringlar, shumka qilingan orqa tomonlariga kelar, tandirovkalar qilingan do'stlarim. Telefon qilinglar hamda avtomashinani bu tomondan ham ko'rinishlari. Stoyka afshipka, sijeni chexol do'stlar, choklari, chap tomondan ko'rinish holatlari, pollar ukam deganlarga bitta ko'rib bahosini beringlar. 16. Damas so'ragan akalarimizga bugun zo'r video bo'lyapti do'stlar. Birinchi qismga ham Damas chiqarib qo'yganman. Puli qancha aka buni? 6,5 000 kamini qilib berasiz. Variantga berasizlar. Uzoqqa bera olmaymiz. Uzoqqa qanchaga berasiz? Bir oroyga narsaga gaplashaveramiz. Bozor qancha qildi bozor? Bozor 6,000 qildi. Nomeringiz? 93. Aha. 122 02 42. 122 02 42. Bir oroyga ajdaniyasini ashi mol qo'yilar sotib olguncha imkoniyat qilib beradigan ekanlar. Yetmay qolgan joyiga murojaat qilinglar. Sog' bo'linglar. Bozorlar bersin. Xo'p, davom etamiz. Bu negasi qanikin endi? Buni chakka qo'shib qo'y reklamaga. Egasidan so'rab qo'yasiz. Ha, siz emasmi egasi? Chap qo'shib qo'yam. Hozir savdo qilinyapti aka. Nima necha o'zi buni? 2001. Puli chi? 38 deyapti, so'rayveramiz. Bozoringiz bersin. 2001 38 deyapti ekan, so'rayveramiz aka. Boy aka, bu chi? Qo'shib qo'yam reklamaga. Bor, bor, bizda bor. Bo'ldi, xo'p. Xo'p, do'stlar, rublni kursini aytaman deydim, boyasidan chiqib qolibdi. Rubl ashi 125-130 000 atrofida do'stlar almashtirilyapti. Dollar o'sha 1,225,030 atrofida akalar. 62 yil o'tib beradi. Bugun 31 akalar, dekabr. To'rtlarda ham narxi juda oshgan. To'rtlarda ham narxini aytib qo'yaman. 125 000, 180 000, 134 000 holatiga qarab bemalol akalar bosilyapti gaz. Bu chakalar qo'shib qo'y reklamaga. Necha yili? 8. Kraskasi qayerda? Kraskasi. U yerda, chaqa chuqa kraskalari bor, kaltagi yo'q. 2008, u yerda, bu yerda chaqa chuqa kraskalari bor, kaltagi yo'q. Yurgani qancha aka buni? Hozir o'zim qarab olaman. 445 mingmi? 445 ming yurgan. Motorda rasxati bormi? Yo'q. Mosti qanaqa aka? Hamma yo'q zo'r. Hamma yo'q zo'r. Mostchi most. Most ham zo'r do'stlar. Ko'rasizlar, salonlarimiz holati 2008 tonirovka qilingan, balon 65 talik. Metami gaziz? Benzin yuradimi? Qayerdagi mashina? Benzin yurmaydimi? O'zingizlar yurgizib olasizlar endi akalar, ota bobos yurib kelgan. Yurgizsizlar bular. Qancha desiz aka buning narxini? 5200 bo'lib aytayapsiz, o'tkiramiz. Variantga bering, variantga. Berasim. Yetmagan yeriga. Barterchi, barter. Barter qila olamiz. Bank qilib beramiz yetmagan yeriga. Do'stlar, 3-dan 4-dan banklar ham uje ishga tushadi. Bexavotir dagovor qilib haydab yursak bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 91-482-8119. O'zimiz obunachilarga cho'tka qilib berasiz, narxini kelishtirib. Sog' bo'ling. Agar bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib, olib ketaveramiz sizlarga mana. Bankka ham gaplashaman. Agarda bir 2000, 3000 pullar bo'lsa, bankdan olib ketsizlar bo'laveradi. Kraskalarni tekshirdi, hamyon cho'tka qilib olib ketinglar aka. Tak, bu chishib kimdan? Bizdan aka. Necha yil? 12. Kraskasi qayerda? Oq aka, o'zingizga nima bo'ldi? Qayerda ishlatdi? Qayerda. Qayerdagi aka mashina? Andijon, marhamat akalar. Linonim polik 410 ming yurgan, afishkalar qilib qo'ygan. Yaxshi, mana akalar tomlari. O'z nomingizda? Yo'q. Biror nomidan. Bitaveramda aka men. Natarsa gaplashaverasizlar akalar, sanashga muammosi yo'q. Mashina bitaveradi. Motor, most, korobka. Joy-joyda aka. Most ovoz yo'q-a? 70 dan keyin ham yo'q. Akalar, xudo xolasa mosta ovoz yo'q. Bitta joyda kraska bor ekan, qolgan joyi toza, orqa tomonlarini ham ko'rinishi holati. Mana akalar, stoyka, shipka, sijeniya chexol, patolog, choklari, ko'rinishi. Qancha buni narxi aka? 6000 deyapsiz. 6000 deyapsiz, so'rayverasizlar.
Variantga berasizmi? Barter bankchi. Do'stlar, variantga berilmaydi, barter bankga ham berilmaydi. Bozor qancha qilyapti bozor? 4900. Charchamayapsin. Telefon nomeringiz ekan. 88332 7898. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Do'stlarim, telefon qilasizlar, chiroyli qilib beraman deyapti. Bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Buni ham ana ko'p mashinalar degasi yo'q ekan. Boy aka, buchi qo'shib qo'yaymi? Yo'q, shart emas. Necha yil o'zi buni? 2000. Pul uchi? Buni 5200 deb beramiz. Bozoringiz bersin. Bo'ldi, kraskasi bor ekan, 2010 5200 deb beramiz deyapti akalar. Ruxsat yo'q bunga, bo'lmasa ko'rsatardim aka, o'zlaridan qolar gap yo'q. Buchi shep. Voy pen, bu aka reklamaga olib ketishdimi? Men qo'ydimmi? Bo'ldi. Bu chaqa qo'yib qo'yaym. Boyga qo'shib qo'yaym. Necha yil buni? 8. 2008 akalar yurgani endi to'xtab qopti. Afshkar qilingan, salonlar ko'ryapsiz. Kraska qanaqa aka bunda? Kraska. Bu 10% bor. 10% bor. Motorda rasxodchi? Motor yo'q, yo'q. Most qanaqa most? Yaxshi, yaxshi. Most yaxshi, motorda rasxod yo'q, balonlari mana do'stlar. Old tomondan ham bitta ko'rsatib qo'yaman sizlarga ko'rinishi. Benzin yuramishib? Yuradi. Benzin yuradi, akalar, gazlari endi bor. Gazga hamma mashina yuradi hozir. Orqa tomon ko'rinishlari, sideniya, poliklar ukam deganlarga, polik qismlari, choklari, o'ng tomondan do'stlar, stoykalari, holatlari afshpar qilingan va bu tomondan ko'rinishi. Murojaat qilib olib ketaverasiz. Qancha buni narxi aka? 4800. 4800 akalar kami bor. Variantga berasizmi? Yo'q. Faqat naqdga. Bozor qancha qilyapti? Bozor qilyapti endi bozor. Nomeringiz? 4.5 qilyapti. 90li. 380 4555. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilamiz, aloqaga chiqib olib ketamiz. Murojaat qilinglar do'stlar. Buchi bu. Sotildi. Necha yil bo'ldi? 56. Qulluq bo'lsin. Yili necha ekan aka buni? Mahmudjon aka, assalomu alaykum. Qanday sizga? Salomingiz yaxshi. O'zimiz olib nashar mana do'stlar, Damas olibdi, hammasi realni. Yili necha aka buni? 2016. 16. 57 ga bir martada sanashga oldik. 5700 ga sira sanashga oldilar. Yurgani qancha ekan? 329 mi? 329. Ha, meni kanalim. Ha, sizning kanalingiz, gap so'z yo'q. Aka, necha pulda yurdi 57 ga oldingiz? 6.5 kal bor dedi. Ha. 57 ga bittada sanashga oldik kelishib. Uzoq tortishdilarmi yo sirozimi? Asa tortishdik. Ularni sindirib yubordingizmi qasr qilsin? 50 dollar. Oho. Ehey, gap yo'q. Qayerga ketyapti bu aka? Baliqchiga, xudo xohlasa. Baliqchiga ketyapti ko'n do'stlar, yomon uzoqqa baliqchi emi? Mashina bozorga uzoq do'stlar, lekin yetib olamiz deyapti mana. Aka, to'ylarga mining. Rahmat, rahmat, sog' bo'ling. Gap yo'q. Hammaga nasib. Xo'p, do'stlar, o'zimiz akalar olibdi. Zo'r qulluq bo'lsin, hammaga nasib qilsin. Ko'rdinglarmi, 6.5 deganda 5700 ga olibdi. 50 dollar, 25 dollar rosa talashdim deyapti. Ketta kamiz shtirga oldi endi 16 ekan, yili ham yaxshi ekan do'stlar. Vov. Qanaqa? Asta unaqa emas dedim aniz. Assalomu alaykum. Men o'zim ham aytib o'tgan. Gap yo'q, 2015 o'zimiz akadan ekan. Qayerda mashinasi aka bu? Atyom mashinasi hammasi sotib oldi. 2019 ham 20 ham. Aha. 15 qoldi. 15 471 ming yurgan. 471 ming yurgan. Kraskasi qayerda? Kraskasi 5-6 joyda bor. 5-6 joyda bor. 60% kraskasi bor do'stlar. 2015 yil. Yurgani qancha dedingiz? Yurgani ham bor. Qancha? 471 ming yurgan ekan do'stlar, salonlarimiz ana sizlarga. Motorda yog' yeyadimi? Rasxoti bormi? Motor moy yemaydi, korobka zo'r. Most yemos. Most ovoz bor. Bor ovoz. Bor-da endi hisob aka, orqa tomonlari mana do'stlar, ko'rinishlari holati. 5000 dollar qo'yganingiz uchun sotib olaman hozir. Naqdga. Naqdga. Hazlashmang aka. 5000 ga sotiladi. Akalar 2015 da 5000 dollarga shtirga hozir sanaganga sotib olaman ukam demoqda, murojaat qila olasizlar. Aha. Mashinamni sotib oldik. Nechini nech pulga sotdingiz? Hali 19 midin? 2020 ni 7000 ga sotdik. Ha. 19 da 6600 sotdik. Ha, akalar. Ko'rdinglar. Qayerlilarga sotdingiz uni aka? Mana shu o'zimiz Andijonlik bolalar. Andijonlik bolalar olib ketibdi o'rtoqlar. Mana sizlarga 5000 ga 2015 yilgi mashinani sotib yuboraman deyapti. Bitta qopdi oxiri. Shoshilib qo'yinglar jigarlar. Telefon nomeringiz? 50 uchun sotyapsiz. 90lik. 384
43 64. Pul nimaga zarur? Salondan o'sha to'ldingizmi? Salondan o'sha to'ldingiz. Ashuncha ekanda. Ha, bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Baxtli insonlardan mandik. Akar 15 5000 puli borga o'zimiz akadan oxirgi siqobni jigarlar. O'tgan safarga sini olib ketibdi, murojaat qilib, telefon qilib olib ketinglar. Mana sizlarga mashinacha. Buni necha pulga berasizlar endi? 2013. Traskasi qanaqa? Aka, chaqa chuqasi bor aka. Chaqa chuqa do'stlar bor ekan. Yurgani qancha? Yurgani bilmayman, olmayman, olganman. Yurgani 529 ming. Salonlarimiz ana do'stlar. Aka, motor rasxati bormi? Xizmat kelib chiqqan hali rasxati. Ha, hadoy korobkachi. Zo'r aka. Zo'r. Mustovoz bor? Yo'q. Benzin guram? Yo'q, qo'ysa bo'ldi. Benzinga do'stlar ligrovka qilib qo'ysa bo'ldi. Balonlarimiz sana-sana ko'rinishi. Va orqa tomonda ham mana do'stlarim holatlari ko'rinishi. Bemol do'stlar murojaat qilib olib ketaverasizlar. Kelishilgan holatda. Choklari, stoyka afishibka do'stlar, patolog qismlari hamda tepa tomondan ko'rinishlari va bu tomondan holatlari, choklari bu tomondan ko'rinish. Bemol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketinglar. Nech pul bu? 55 deyapmiz aka. 55 deyapmiz. Gapirib qolsak 50 to'y berib yuboramiz aka. Gap yo'q aka. Bemol murojaat qilasizlar, variantga berasizmi? Aka, bera olamiz aka. Barter bankchi. Bankdan qilib beraman. Variantga necha pulga? 1000 dollarga berasizmi? Aka, ichki qilib bersa qo'yar, bankga beraveradi aka. Ye, bankga berasizmi? Nomeringizni aytib qo'ying. 95 de aka, 094 26 91. Bozor qancha qildi buni? Ana 52 qilyapti. 52 qilyapti, bermayapsizmi? Bekar bu yerga qo'yibsiz-da mashinangiz aka hozir. Ha, 15 dan uzoqroqqa qo'ysiz. Sağ sotirish tezroq bo'la. Do'stlar mana. Endi qimmat bo'lsa sotilmaydi. Shuni aytaman, siz nomeringizni aytdingizmi o'zi? Aytdim, aytdim. Bitta qaytarib qo'ying. 384 43 64 90lik. 90lik. 2015 do'stlar 5000 ga berib yuboraman deyapti. Kelasizlar, faqat tekshirtirib olinglar aka. Kraska, praska, pulini ham notarsga sanashga gaplashaverasizlar jigarlar. Aka, bozoringiz bersin. Gap yo'q. Shunaqa aka, odamlar bor. Arzonroq berib yuboradi. Pul zarur, shu top bo'lgan ekan, shuning uchun surishni. 10-gacha to'lash kerak chunki. Shu to'lingan, mana bozorda qaranglar. Ashshi bo'lib yotibdi. Aka, kasha bu yo'q, kasha. Mashinalar juda-juda ko'p. Ikkita do'st kelib turib, bitta urilsanglar, tars-tars etib mashinalar jo'natasizlar. Assalomu alaykum. Muomala, bayramlar bilan, ukam. Nimaga bir bayramli berasizmi obunachilarga cho'tki qilib? Beraman, mana bayram eng arzon beraymi mashina? Arzon bering. Bu qarab. 2021. Aha. Toza. Aha. 81 ming yurgan. Aha. 7700 ga naqqa beraman. 7700 ga 21 berib olasiz naqqa. Gap yo'q. Hot. Bonusi bor. Aha. Aha. 164 ming yurgan. Hop. 7000 ga berib olasiz. 7000 ga berib olasiz. 20. Alpa mana mash kapalar bilan mashinada kraskasi. Tushunarli. Keyingisichi? Keyingisi bittasini mana 14 ming bor. 5200 ga beraveraman. 14 da 5200 5300 ga beraveramiz aka. Naqdga telefon qilasiz. Variantga gapiring bir obunachilarga aka. Mana mana mana. Yangisini beraman. 1 so'm pulsiz bir qilib berasizmi? Biror marta? Bir so'm mana yangisini beraman. Nasiyaga do'stlar mana sizlarga. Joydan to'ydiradi. Yili nechchi buni? 23. 23. Toza. Bez probeg. Yo, probegi bor. 17 ming yurgan. Necha pulga beraverasiz buni? Necha pulga beraverasiz? Naqqa 86. 86 naqdga. Variantni gapiring, variant. Variant 4000 bilan. 4000 bilan necha oyga? 1 yil. Xolasi 6. Toqqacha? 3 oy. Toqqacha. Akalar kelishamiz, plus minusini gaplashamiz. Namangan, Andijon, Farg'ona, Qo'qon, Marg'ilon ketaveradi bu yoqqa toqqacha variantlarga bor. Bo'laveradi, nomerni ayting aka. 94. Aha. 437. Aha. 0242. Sog' bo'ling. Bo'laveradi, bank bo'laveradi uni. Bular bank bo'laveradi. Bo'lib parto o'ynaveramiz. Nech puldan chiqadi ular? 4000 puli borga chiqaveradi mana 20 ham chiqadi, mana 20 ham chiqadi. 20 ham chiqadi do'stlar. Naqdga yana ham. Gap yo'q aka. Do'stlar, telefon qilamiz, aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Mana arzon mashinalar so'radinglar, mana arzon mashina o'rtog'i. Salon ochildi, narxlar tushdi. Siqilmayapsizmi? Xursandman. Xursandmisiz? Bo'ldi, gap yo'q. Kanashda xursand bo'lasiz. Arzon bo'lsa ham ash foydani ko'rasiz, qimmat bo'lsa ham ash foydani ko'rasiz. Shuni aytaman-da, xalq maza qiladi-ding. Ay, yashayin, brat. Umidjon akani ko'pchilik taniydi, bratlar, kelaverasizlar. Ko'ringlar. He, aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Yo, yangiga polni bak benzin ham to'ldirib beraman. Bo'ldi, gap yo'q. Hop, bo'ladi. Gap yo'q. Eshitdinglar, do'stlar, Andijon mashina bozori, xudo xolasa, narxlar tushdi, davom etyapti. Chiroyli bo'lyapti, yo'q-a? Tushyapti ana, yerda 15 ta 5000 ga beraman, deyapti-yu. Ko'tarilmaydi, ko'tarilmasin, unadimanglar.
Xullas do'stlar, bozorni ko'ryapsizlar. Endi kimgadir yoqmaydi, tushyapsiz, ko'tarilyapti, ko'tarilyapti. Hamma har xil jigarlar, lekin tushib, ash kapega bo'lib ketmaydimi? Xalq mazza qilsin. Lekin xalq mazza qilishining ham bitta minus tomonlari bor. Hamma mashina boradi, ko'chada nima bo'ladi, propka ko'payib ketadi o'zi. Shuning uchun like degan bo'ladi qo'ylar. Do'stlarim, namazlardan boshlaymiz sizlarga, chiroyli qilib, kelishtirib, oladiganlarga chotki qilib. Voy aka, buni qo'shib qo'ying reklamaga. Necha o'zingizlar? 19. Puluchi? 8000. Bozoringiz bersin aka. 2019 akalar 8000 ga reklamaga ruxsat bermadi. Berganini sizlarga chiroyli qilib ko'rsatardim. O'zlaridan qalar gap yo'q. Bugun juma, xudo xohlasa akalar bu video balki shanba chiqar, balki juma chiqar. O'g'anda ham like bosib qo'yinglar aka. Mana shu yerdamiz. Buni chishib qo'shib qo'ying reklamaga. Necha yil? 23 tayyor. 2023 do'stlarim, tappa tayyor. Afshpilargacha bo'lgan chexol, yangi linonim, yangi yurgani 619 km. Balon 13 gazchi gaz. Gaz bor, hamma yo'q. Gazlari ham bor ekan do'stlar. Shunga ham bo'lgan ekan. Yehey, akalar ana. Olasizlar, bir joyga 1 so'm pul sarflamasdan haydab yurasizlar ekan. Shumkalargacha qilib qo'ygan. Nech puldingiz bunaki? 10200 akalar kamini qilib beramiz mana sizlarga. Variantga bank barter chaki? Faqat naqdga. Bozor qancha qildi bozor? Bozor 90.5 qildi bugun. Bermadik 95. 9500 ga do'stlar berilmayapti. Telefon nomeringiz? 91li 614 67 71. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Barter chaga devoga gaplashamizmi? Gaplashamiz do'stlar, telefon qilib olib ketaverasiz. 23 ekan. Bu chishib qo'yib qo'yaym reklamaga. Kimadir aka bu ham bizdan. Kraskasi qayerda buni? Kraskasi toza buni ham. Yurganichi? Yurgani 101 1000 yurgan do'stlar, 2021. Mana sizlarga shipkalar qilib qo'ygan. Motor xadavoy. Mustovozchi. Musta ham ovoz yo'q, xudo xolasi zo'r aka demoqda. Avtomashina ko'rasizlar, orqalari qulf aka, tomondan ham ko'rinish. Buni qancha deyapsiz? 8700 kami bor deyapsiz. Variantga qancha berasizsin? Variantga 4-5000 bo'lsa beramiz. Barter bankchi? Yo'q, bank yo'q. Bankga yo'q do'stlar, variantga 4500 puli borga gaplashaveramiz, bemalol telefon qilasiz. Nomeringiz hozirga? Hozirga. Do'stlar, bunisi naqdga, bunisi variantga ham, naqdga ham chiroyli qilib kelishtirib beraman ukam demoqda. Murojaat qilinglar, like bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Sog' bo'ling akam. Buni chekalar qo'shib qo'ying reklamaga. Qo'shib qo'ying. Necha yil? 13. 13. Ov. Kraskasi qayerda? Yurganichi? 342.000. Bitta orqa kilolarda bor do'stlar, yurgani 342.000 yurgan, qaymoq rangda mana sizlarga avtomashina. Balonlarini ham ko'rasiz. Motor rasvoti bormi? Yo'q. Hadavoy moschi? Mostovoz bor, korobka, motor, hadavoy yo'q. Mostovoz bor, korobka, motor, hadavoylari zo'r. Qayerdik aka mashina? Asakani mashinasi do'stlar, verni bal anaqa ayiqdi, junlarini ko'ryapsizlar akalar, yurgani mana sizlarga 343.000 holat ko'rinishi. Benzin yuramaki? Aka? Pechkalar ishlayaptimi? Pechkalar ishlaydi, benzinga yuradi do'stlar. Ko'rishlar mumkin. Orqa tomonlari akalar mana. Ko'jon deganlarga hozir sizlarga ko'rsataman. Pollari ukam deganlarga pol qismlari. Stoyka, shipka. Nech pul deyapsiz endi buni aka? 58 deyapsiz. Dehqon nomida. Dehqon nomida. Variantga berasiz. Yo'q, faqat naqda yangilayman deb boshlayman. Yangilayman deganlarga bozorchi, bozor necha pul qilyapti? Bozor 51 qildi. 51 qildi aka, berilmadi. Telefon nomeringiz? 88. Aha. 168. Aha. 99 33. Molim bor, qo'yim bor, beraman deganlarga chaki. 5-10 kunga ana. 5-10 kunga ajdani yo'llari bor ekan do'stlar. Asakaniki dedingiz-a? Asakani mashinasi ekan, murojaat qilib aloqaga chiqib ketinglar do'stlar, like bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Qani? Necha buni yili? 2008. Kraskasi qayerda? 2008 do'stlar, kraskasi polni. Yurganich yurgan. 438.000. 438.000 yurgan do'stlarim, salonlarimiz ana sizlarga koja, afshipka, sideniya, chexol, patolog qismlari do'stlar. Stoykalarimizni ko'ryapsizlar holatlarini. Mustovoz bor. Mustovoz bor. Mustan korobka ham, motor ham bo'lsin. Hadavoylari, hadavoylari. Benzin yuramaki? Benzinga do'stlar yurmaydi, ammo ko'rasiz. Ichini ko'ryapsizlar, bemalol futbol o'ynasanglar bo'laveradi, gazon yotqizib qo'ygan. Ha? Shuni aytamanda. Ichlarini stadion qilib, gazon orqa ochiladimi? Yo'q, orqa kalit yo'q, odam. Pollari qanaqa pollar?
Onlar yarı joyu var. Bara joyu var. Neşte? 5'te, 6'te, 10'te. Şimdi 20 tadı mənsə. Eskilik hesabiga. Eskilik hesabiga bor, bor narsam bor deyish kerak edi. Mana do'stlar bor ekan, kelib ko'rib tekshirib olaverasizlar. Nech pul endi bu aka? 4200 dan yana qo'yib beramiz. 4200 dan aka yana tushib beramiz. Variantchi? Variant yo'q. Barter, bank. Bank pul zar. Bank bo'laveradi. Bir 33 atrofda berasizmi? 3200. Bepara oladi. 4ga yo'l qo'yib beramiz. 4ga yo'l qo'yib beramiz. Telefon nomeringiz aka? 99'lay 471-57-72 Eylülde bazaylar yaksın. Dostlarım eşitliğime benim ol müracaat kılıp Allah'a çıkıp op getemez like basıp bu işe isten çıkmasın. Kayırdı ki bu maşı ne? Korgon Tepe. Korgon Tepe iler. Op getiler. Basıp basıp gazını. Bu akeller devam etemez. Andıcan maşına bazardağımız. Dolar kursu 1.125.000'den. Bunlar yengeyken kursatçı komedası yok ya. Rubel kursu 1.125.000 sonundan. Basıp basıp lahti gümbür gümbürlatı bakar hop git oramız. Ümitjon aka nima gap Ümitjon aka? Sur maşinam bor. Salom aleykum. Sotib oldim. Nech pulga sotdingiz nechchi deyli? 2021-22. Aha. 19000 km'ga 13 balonlari bilan o'ta go'zal mashina sotdim. Nech pulga ketdi aka? 7900ga. 7900ga sotdingiz. Variant kam yo naqd kam? Naqd. O'z qanaqa mashinalar bor yana? Ashunaqa asallardan bo'lmi, shokoladlardan? Asallarni hali tayyib qilsam bo'lmadi. Endi mana bor 5300-5700 mashina. Aha, yili nechchi buni? 12 toza. 2012 kraskasi toza, mos korobkasi zo'r ekan. Yurganichi yurgan. 294.000 motor qilingan ekan do'stlar. Bo'laveradi. Buni nech pul deyapsiz endi? 6ni pasi 5 tepas. 6 bilan 5 orasi ekan do'stlar, ko'rasiz. Orqa qulf ekan. Pollari yaxshimi buni? Hamma yo'q o'zi. Pollari zo'r. Riktovkalari bor chaqa. Aha. Tozaga baraka bo'ladi. Riktovkalari bor chaqa chiqqa joylar do'stlar. Bemol telefon qilaverasiz. Telefonini ham olib. Bunichi buni bermaysizmi narsaga? Faqat naqdmi? Nomer nechchi buni? Mashinami 4303 mi? Ha, mashinaga qilaverasiz. 0242. Mashina nomeriga do'stlar telefon qilib olib ketaverasizlar. Naqqa. Bu narsaga chiqadi. Avla savdo qilaverasiz. Yili nechchi buni aka? 20. 20? 62000 gan. Kraskachi. Toza. Gazi bor? Gaz çigol. Nech pulga ketadi endi bu narsiyaga aka? 7.5 tepa, 8 tepasini. Aha. O'rtada bo'ladi. Aha. Narsiyaga kelishaman 4000. 4000 puli bilan do'stlar kelishaveramiz. Andijonmi yo Farg'ona Namanganmi? Namangan toqqa chiqadi. Do'stlar, Peravalgacha bemol ketaveradi. Vodiysh, Andijon, Namangan, Farg'ona, Qo'qon, Marg'ilon, Karoch ketaverasi. Mashina nomeriga telefon qilasizlar, yana ham to'liq ma'lumot beriladi. Ichlarini ko'rsata olmayman, akalarimiz bozor qilyapti do'stlar. Metan petan hamma yo'g'i bor ekan. O'zimizlarga chotki qilib alohida bonuslari bor do'stlar. Telefon qilsangiz bo'ldi, like bosib qo'yishingizdan chiqib qolmasin. Budim prodajat. Bu chishib qo'shib qo'yaymi? 19 kraskasi qayerda? Top toza. Yurganichi. 190 000 yurgan do'stlar, kraskasi top toza. Afshipkalar qilingan, pataloglarini ko'ryapsizlar. Stoykalarimiz do'stlar, ko'raverasizlar. Balonlarimiz 13 diska balon ekan, 6 mollarning mana ko'rinish. Yili yangiga qiziqqanlarga mana akalar. Ko'raverasiz. Most, xadavoy, korobka, motor. Kami yo'q aka. Qayerdagi mashina? Shaharning mashinasi do'stlar. Avtomashina. Kelib ko'rib olib ketaverasizlar. Ichlari mana sizlarga, stoyka, afshipka holatlari do'stlar. Tepa tomondan ko'rinish choklari, chap tomondan ko'rinishi, poli chukam deganlarga pollar. Nech pul endi bu boy aka? 7300. 7300. Variantga berasiz. Naqd. Naqd. Barter bankchi. Bozor qancha qildi? 7050. 7000 berdi, berilmadi. Telefon nomeringiz? 90li. 90li. 217. 217? 20. 20? 90. 90. Do'stlarim, yili yangisidan so'raganlarga telefon qilinglar. Yokida kelib, mashinani stop ketaverasizlar aka. Murojaat qilaverasizlar. Gapirdingizmi aka? Bugun ikkita bor. Bo'ldi, ketyapman. Mashinangizga qarab aka. Asha to'p turavering. Xo'p. Bu chishib, nechchi yili? 11 aka. 11. Kraskasi qayerda buni? Akalar 2011 oldida kraska bor, eshigida kraska bor. Mana sizlar yurgani qancha buni? 358. 358 ming yurgan. Motor, xadavoy, korobka aka. Mustovasi bor-a? Musida ham do'stlar ovozi yo'q ekan. Motorini bahorda qilib qo'ygan ekan akamiz. Choklarini bitta ko'rib qo'yamiz, o'y jigarlar.
Jigarello bo'ladi, bu tomondan ko'rinishi, tepa tomondan holatlari. Benzin yuradi benzinga? Benzinga yuradi do'stlar, gazi bor. Avtomashina mana sizga. Chopqisinglar do'stlar. Ana, ey brat, o'zimizniklar. Hammasi mana shu yerda turibdi aka. Nech pul endi bu aka? 5000. Variantga? Faqat naqdga 5500 kami bor. Bozor qancha qildi? 4600 qildi. Mashina purishlar, telefon nomeringiz? 90 524 4115. Vallah, aka bozoringiz bersin. Hop. 4600 dollar bozor qildi, berilmabdi aka, murojaat qilib olib ketasiz. Buchi boy aka. Yaxshi. Necha yil? 10. Kraskasi qanaqa? Bor, kraskasi 26. Mos xadovoy korobkalari yaxshimi? Nech pul deyapsiz endi buni, aka? Ha? 5300. 5300 variantga berasiz. Yo. Bermaysizmi? Bozor qancha qilyapti bozor? 4800. Nomeringiz aytmang. Nomerimi? Telefon nomeringiz. Ha, 93 yil. Aha. 059. Aha. 0772. Minarmonga arzonroq qilib bering-a. Bayram arafasi. Podarka qilib. Xo'p, akalar, bayram arafasi chiroyli qilib beraman deyapti Minarmonga. Hozirgi nomerga telefon qilasizlar, yengil olib ketaverasizlar. Mana sizlarga Damas 2. Narxlar sezilarli darajada o'zgargan, ko'pchilik biladi, xabari bor. Shuning uchun kelib, ko'rib, olib ketaverasizlar. Murojaat qilinglar. Necha yilingiz? Kraskachi. Kraska toza 2015. 15. 13 razmer balon, 65 talik temir metan. Motor moskorobka zo'r. Yurganichi aka? 315 ming yurgan motor moskorobkalari do'stlar zo'r ekan. Ko'rishar mumkin holatlari. Poli chukam deganlarga pollari, bu tomondan ko'rinishi, stoyka afshibka holati. Motor, haydavoy, garobka. Faqat kaliti bir bosadi minadi xolos. Benzinga achuram? Yuradi. Benzinga do'stlar yuradi, kaliti bir bossanglar tamom demoqda. Mana do'stlar, ko'rishar mumkin, choq qismlari ukam deganlarga ichki salon ko'rinishi, patolog. Qayerdagi aka mashina? Shahardagi. Shaharda mashinasi. Oldi tomonlari ham do'stlar ko'rilar. Hamma yo'q. Hamma yo'q. Toza ekan. Nech pul endi bu kelishtirib? 7000 kami bor. Variantga berasiz? Yo'q, naqdga beramiz, o'zi bankga beramiz. Naqdga beramiz yoki deb bankga beramiz. Bozor qancha qilyapti? Bozor 64 qildi. Nomeringiz? 90lik. 268 97 91. Toza dedingiz-a kraskasini? Kraskasi toza 15 akalar, 7000 kami bor ekan. Aha. Nima aka? Bo'ldi, o'taman. Sabr. Bu tushib. 12. Kraska qanaqa? İkide kiloda cinleyden borakken kraska dostlar. Yıl 2012. 10 karopke, most karopke motorları zorakken. Stoke afşipke, halatı, verni. Bar dostlar, bar merhame olacak. Benzin güre hemşip. Benzin güre. Kayırdaki maşını? Aken. Aken de maşını ise. Benzin, gaz, pezat, gaz yürür adı. Orkutu mu manası? Pataloy, mataloy, hem yok kılengene gen. Holatlari yaxshi ekan jigarlarim. Aha. Bari montasi kerasi bor. Qolgan. Bu burchagi nima dedingiz? Bu yerni rovatga solgan ma. Bo'ldi, mashet xolosmi atak? Bo'laveradi hamda choklar. Buchi bu yerichi aka? Qayerda? Bu yerda deyma. Bitta solingan. Ha, bitta solingan. Bo'ldi, tushunarli. Puli qancha buni? 6000. 6000. Variantgachi? Bankga beramiz. Mana 2900. 2009. Boz karobka hamı yaşa. Aha. Hop. Unit balon. Aha. Bu sakın ben geçen 19 damas vardı koydum. Yurgani kança bunu? Yurgani 400 neçin geçen. 400 neçin. Pulu kança bunu? Yazıyan bir yazıya bir adım. Pulu? 46 gibi bir adım. 46 gibi bir adımız okra. Variant barterleri çi? Banka verir şimdi. Nomer. 90'lı 210. 98 oldu. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilib, aloqaga chiqib, olib ketamiz, ulo chiqlasin. Bo'lsa aka? Ha, qay mashinangiz? Bo'ldi aka, yuravering. Xo'p, akalar, Andijon mashina bozoridamiz. Bemol kelib, ko'rib, olib ketaverasiz. Vau! Assalomu alaykum. Qachon olib berasiz, ukam? Xudo xolasi. Bo'ldi, necha yil? 99. 99. Ayting sotilishini. 2,5 minga berib yuboramiz. Nima kamchiligi bor? Kamchiligini ayting. Ha, sportga 3-chi qo'lga qiynalib raqs.
3-chi skorga qiynalibroq tushadi. Motor qilingan. Motor qilingan. Alo, o'rtacha. Mosta ovoz bor. Yo, mosta ovoz yo'q. Yo'qmi? Benzinch, benzin yuran? Benzin yo'q. Benzin yurmaydi, do'stlar. Mashina puliga yarasha, yiliga yarasha. Akalar, 2500 ga berib olaman, demoqda. Bo'lishi demoqda, akalar. Shuning uchun sharoitga qarab ishni to'rasizlar, o'qasi yemini pollarini ko'rib qo'yasizlar. Boyaga telefon nomeri necha? 88 lik. Aha. 972 3009. Variantga, barterga, bankga. O'zimi nomimda. O'z nomingizda. 1.5 ming puli bo'lsa, variant yo'llarini ham bir qator muddatlarini kelishaveramiz. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Bozor qancha qilyapti, bozor? Namanganlar 22 2200 ga Namanganlar qilgan ekan, bermadi do'stlar, telefon qilinglar. Mana akar, bozorlarimiz pustoy. Nima bu ahvol, jigarlar, jigarellolar, hamma mana shu yerda mana. Kraskasi qanaqa? 2017 kraskasi 20% bor. Biz o'zimizni kanaldan olingan ekan do'stlar. Qachon olingan? 1 yil o'tib qoldi. Yurgani qancha buni? 190 ming yurgan do'stlarim. Salonlarimiz linonum, polik, tarpetka, bar, patolog, stoyka. Ha, o'tiravering. O'tiravering, salom yollab qo'ying. Farzandlar bormi chet elda yurganlar? Hamak? Rossiyada o'g'illar yo'qmi? Kimlar bor endi? Salom yolling, ko'rishadi sizni. Turduva yaxshimisan, yuribsanmi? Yo'q. Charchamay ishlab, bozorga keluvdik, o'tiribmiz mana bozorda. Ana aka. Ana, otangiz xudo xolasa zo'r gapirishlari. Katta o'g'il ekan, 190 ming yurgan. Boshdan olib chiqqan. Mo'schi mo'sh. Mo'stam joyda. Akimlar yangi ko'rgan. Motor kecha yangi chiqqan ekan, apkatkadan. Benzin, gaz yuraveradi. Balonlar mana, yashang birat. Pulini qancha deyapsiz endi buni, aka? 6800. Akalar kami bor ekan. Bollari shunki. Patologlari shunki do'stlar. Bu tomondan ko'rinish chortlari, holat ko'rinishlari do'stlar, o'ng tomondan ko'rinishi. Nech pul deyapsiz endi buni, aka? Kraska eshigi bor. Mashi bilan bo'lsa, mashi kraska ekan. 6800 kami bor. 17 yili do'stlar. Variantga berasizmi? Yo'q. Faqat naqdga. Barterchi barter. Next 2 bo'lsa, plus minusini do'stlar, kelishamiz. Bozor qancha qilyapti? Bozor har xil variantga so'raydi. Variantga so'raydi. Telefon nomeringiz aka? 99 lik, 92 92 50. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Akalar, telefon qilamiz. Bag bosib bo'lishdan chiqmasin. Do'stlar, Andijon mashina bozoridamiz. Bugun yangi yil, sizlarga mashinalarni xillardan hozir ko'rsataman do'stlar. Ko'rayotgan bo'lsanglar, 1 2 3 4 5 6 Lacetti Cobra'lar taxlanyapti do'stlar. Bu yerda Nexia'lar ketgan. Bemal. Bo'pti, xos qo'yibman aka. Xullas, kelinglar. Videoga like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz do'stlar. 560 ming ta bo'lishimiz kerak. Hozir 558 ming ta bo'ldi. Davayti jigarlar, bemal bosorasizlar gazini. Bugun 260 ming ta qilsa chotki bo'lar. Bu chishib qo'shib qo'yaymi? Nechchi buni yili? 97 Nexia 1 akalar, ko'ringlar bitta. Kaltagi qayerda buni? Kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q. Bu sitrlari chaki? Kraska qanaqa biz? Ikkita betida bor. Ikkita eshigini betida bor xolos do'stlar. Benzinda gaz qo'yilmagan. Mashina benzin degan, gaz qo'yilmagan bir qo'l mashina. Balonlari akalar charm. Xo'p. Konditsionerlari bor, ishlaydimi aka konditsionerlar? Pechkalarichi? Yo'q. Hamma yo'q ishlaydi. Motor rasvod bormi? Hadovaychi? Chiqimi yo'q mashinani akalar, xudo xolosa olasizlar, to'lka gazini bosib minib yuraverasizlar. Avtomashina orqaga tonirovka qilingan. Salonlarimiz ana do'stlarim. Ko'raverasizlar, chexol, bar, tarpeda, salon, patolog, stoyka rukam deganlarga ko'ringlar holatlarini. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Orqa tomon chukam deganlarga mana. Qayerda aka mashina? Shaharda. Shaharda mashinasi. Nech pul deyapsiz buni? 5.5 ming kami bor ekan. Variant yo'llari chaki. Barter, bank. Faqat naqdmi? Bozor qancha qilyapti, bozor? Hali bozor. Do'stlar, faqat naqd gaplashamiz, hali bozor qilgani yo'q. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Nomeringiz aka? 93. 93. 154. Aha. 0004. 0004. Jigarlar, telefon qilamiz, aloqaga chiqib ketamiz. Murojaat qilinglar, like bosib bo'lishdan chiqmasin. Bu Cobalt, Cobalt kimda? Qo'shib qo'y reklamaga.
Pulu qancha buni aka? 8.5 ming. Kraskasi qayerda? Bo'ldi, bozoringiz bersin. 8.5 ming kam bor ekan, birinchi paysi 171 ming yurgan, 2013 do'stlar. Bitta joyda kraskasi bor ekan, metan gazi bor ekan. Reklamaga mumkin emas uka deyapti, shuning uchun qo'shmadim. 8500 kamini qilib beraman deyapti aka. Mumkin degani pulni bozor-mozorlarni ham qilib beraverardi, muammosi yo'q. Bo'chishib qo'shib qo'yaman reklamaga. Necha yil? Alaykum, 2010. Alaykum assalom. Yurgani qancha buni? 227 ming yurgan. 2010 227 ming yurgan. Kraskasi qayerda? Uchta detalda petnosi bor. Yurgani chi yurgani? 227 ming dedingiz-a? Motorni bitta ko'ramiz aka. 1.8 motor. Metan, benzin yuramı aka? Rasxoti o motorni? 5000 ga 500. Yarim litr ekanda, Aptoldan Aptolgacha. Aptoldan Aptolgacha do'stlar, yarim litr atrofida bor. Rasxoti, balonlarimiz mana akalari. Qayerda kelgiz mashinani aka? Buloq boshi. Buloq boshini mashinasi ekan do'stlar. Choklar ukam deganlarga narsalarga chok qismlari hamda pollar ukam deganlarga pollar. Puli qancha aka buni? 7300 deyapsiz. 7300 deyapsiz. Variantga berasiz? Naqdga. Bozor qancha qilyapti? Bozorda xolisa hali bozor qilmadi, endi chiqdi-ku. Nomeringiz? 99 lik 470 47 46. Bo'laveradi aka. Sog' bo'ling. Molim bor, qo'yim bor, birovlarga ajdanya desa-chi? Do'stlarim, telefon qilamiz, faqat naqd ko'kam demoqda murojaat qilaverasizlar. 11 kraskasi qanaqa? 30% bor. 2011 do'stlar, kraskasi 30% bor ekan. Yurgani qancha aka? 470 ming yurgan, do'stlar. Motor 1.8a bunda ham. Qanaqa motor, xadavoy, korobka? Kamchilik yo'q mashinada. Do'stlar, mashinada kamchiliklar yo'q, metan gazlari bor ekan, benzin yuramishi? Benzinga do'stlar yuradi. Tonirovkalar qilingan ekan. Salonlarimiz mana bitta ko'rib o'zlar bahosini bilasizlar. Sideniya, fotolok, stoki. Qayerdagi mashina? O'jo. Qancha deyapsiz buni? 7000 kami bor. Variantga berasizmi? Bankga beraman. Bankga gaplashaveramiz. Banklar endi 3-chidan ishlasa kerak-a? Tayyor bank ham bor. 5-chidanmi? Tayyor bank ham. Qancha bor bankda puli? 12 milloncha bor. Qichqancha emas ekanda. Yo'q, buni yetishtirib bo'ladi qilib beraman. Bo'laveradi. Telefon nomeringlar? 91. 91. 173. 73. 73. 04. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Gap so'z yo'q. Buchi bu? Tuvakini qo'ydingiz-ku. Bo'ldi, buchi. Kimdan bu? Qo'shpaymi? Necha yil aka? Sizdanmi o'zimi? Kobalt kimdandir, Kobalt? Necha yil aka? 2014 do'stlar. Ana buni qangi nima deydi? Shapat diska deysizmi? Xuddi shunaqadan do'stlar, ko'ringlarchi. Nima qaymoq rang diskachalari bilan sizlarga balonlarimiz, atres, zo'r qutimonlarini ham bitta ko'rib qo'yasizlar jigarlar. Kraska qanaqa aka? Kapot kirlo. Kapot kirlo. Motor rasxoti? Yo'q. Hadoba korobkalarchi? Dog'lasi tiniq hali. Motor rasxoti yo'q, hamma yo'q, dog'lasi tiniq akalar, kamchilik yo'q. Yurgani qancha dedingiz? 270 ming yurgan, oldiga mana bunaqangi nikelar besovkachalar qo'yib qo'ygan do'stlar. Farlarni ham ko'ryapsizlar holatlarini. Salon, bitta ko'raylikchi salonlarini. Pozitsiyasi 2. 270 ming yurgan. Narx qancha buni? 8600. Variantga berasizmi? Variantga yo'q, barterga bor, bankka bor. Bozor qancha qilyapti? 7700 atrofida do'stlar qilyapti. Bo'laveradi akalar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Diska baloningiz necha? 16 mi? 16 razmerli diska balon ekan. Gapiyoq aka, telefon nomeringizni ayting. 95 li. Aha. 050. Aha. 91 77. O'zingizlarga arzonroq berasizmi? Chiroyli qilib. Necha uni yili? 14. Kraskasi qayerda buni? Tomdan pasi. Kaltagi yo'qmi aka? Yonboshlarda bor, lekin old orqasi butun ekan. Yonboshlarda bor do'stlar, atak old orqa butun ekan. Motorlarimiz. Ha, to'g'ri. To'g'ri aka. Mashina oldida sal bor ekan, lekin chinali. Motori qanaqa ekan? Yog' yemayaptimi? Yemaydi, yog'. Hadoy korobkalarichi. Yurgani qancha ekan aka buni? Yurgani 554 ming. Yurgani do'stlar 554 ming yurgan. Balonlarimiz ana sizlarga ko'rinishlari do'stlar.
avtomashina tandirovkalari qilingan salon qismlari ukam deganlarga mana ko'rib qolasizlar salonlarini bar patolog stoyka mana akalar holatlari tandirovka qilingan orqa tomonga va bu tomondan mana ko'rib qo'yinglar holatini yaxshi orqa tomon chukam deganlarga temir metan pollari nech pul deyapsiz endi boy aka buni 7600 deb beramiz variantga ach berasizmi bu ham bank barter bo'laveradi. Bozor qancha qildi bozor? Buni kecha kim akana qilgan aka? 6.5 qilgan. 66 qilishdi. Bermadingizmi? Akalar 6600 qildi, ustiga yursa aka tamom berib yuboraman demoqda. Sizlarga Cobalt 1 ming olmoroq qilaverasiz. Bankka qanchaga chiqadingiz buni? Bankka bu 60 ming bo'lsa kerak. Ha, voy. Demak, 1 ming olib 1000 dollar bilan olsa bo'laverar ekan, to'g'rimi? Tochini. Nargisi, nargin ham shunaqamigin? Yo, 60 ming beradi. Vox, akalar. O'z yordam berasiz, endi tushunmaganlar bo'lsa, yo'l yo'rig'ini ko'rsatasiz. 100% 50 million berishi aniq. Ha. Bir yordam qilib 60 ming olsak bo'ladi. Ana aka. Nomeringizni aytdingizmi? 95-li. 050 91 77. Akalar, avvalo naqdga gaplashaverasizlar. O'zi arzon ekan. U prosta tak arzon emas, o'zi aytyapti, kraskasi bor, polni osvijit deyapti aka, shuning uchun, lekin oldirqani tekshirtirganman deyapti. Narigini ham aytdi aka, ayblari bo'lsa aytyapti o'rtoq, shuning uchun, mo'n yurgan qancha dedingiz? 554 000 yurgan ekan o'rtoq, yurgani ham ko'proq ekan. Demoqchi bo'lgan arzon Cobalt so'raganlarga mana aka, arzon 6600 dollarga bermapti. Narigini ham ko'raverasizlar, bitta odamdan ekan. Xolosar o'sha 1000, 1.5 000 puli borga do'stlar, Cobaltni bank qilib yordam qilib chiroyli qilib chiqarib berishga harakat qilamiz aka demoqda. Bemol bayramdan keyinmi telefon qilib maslahatlashib zalog pallogini zaklat paklatini olsanglar bo'ladi do'stlar. Telefon qilinglar, aloqaga chiqib olib ketinglar. Mana sizlarga Cobalt. Bu ham mashin bir 50 million beraveradi aka deyapti. Telefon qilaverasizlar, uzoqdan bitta ko'rsatib qo'yib, mana shu mashinchani. Endi diskachasi borligiga ochibdi. Hoca kamiz bilan bozorda ko'rishib qoldim. Jigarlarga salomlar yo'llaymiz. Assalomu alaykum. Ahli birodarlar, musofirda yurgan tanish bilishlar, oshnog'ani ukaxonlar, hammalarga salom. Tinch bo'linglar, Allohni panohda o'ylar. Mashinalar tashabdi, arzon bo'pti. Bo'ldi qilib kelaveringlar. Omad sizlarga, hammalarga tanish bilishlar. Gap yo'q. Rahmat. Qanaqa mashina ko'ryapsiz? Cobalt mi, Lacetti mi, endi sharoitga qarab. Yaxshi, sog' bo'ling. Yaxshi kun ko'rishi. Ha do'stlar, salonda shot berilgandan keyin bozorda ham vaziyat o'zgardi keskin o'rtoqlar. Shuni hisobga mana 6600 ga Cobalt ko'rsatib qo'ydim akalar. Bermapti endi 50 dollar qo'ysanglar beray yoki 6600 ga pulim naqd qilsanglar javob beraveradi. Chunki bozor turgan hammasi pul kerak, sotaman deb chiqqan. To'g'rimi aka? Qaysi mashina sizlar? Mashina ham bu akamiz mana sotgan olib chiqqan. Bo'lmasa bu yil yangi yil do'stlar. Yangi yil bo'lsa ham shuncha mashina mana. To'g'risi men bozor buntalik tiqilinch bo'lmasa kerak deb o'ylagandim-da. Lekin ko'p chiqibdi. Yana bitta Nexus 2 ko'ringlar deb bitta agar 2010-yil ishlab chiqarilgan sizlarga. Motorlarimiz 1.6 do'stlar. Gaz, metani bor. Kraska qanaqa aka buni? Qaysi birida? Nariga kirilsa bor. Yurgani chi yurgani? 272 000 yurgan. Motor rasxati yo'qmi? Ochilmagan. Ochilmagan. Haydovchi qarab kelarchi. Haydovchilarni qilib qo'yganmiz. Haydovchilarni qilib qo'yganmiz. Motorda rasxati yo'q, ochilmagan balonlarimiz do'stlar ko'ringlar. Orqaga tonirovka qilib qo'yilgan. Salonlarini akalar so'raganlarga mana sizlarga salonlari. Patalki qismlar, stoykalar ukam deganlarga stoykalarini ham ko'ryapsizlar holatini. Avtomashina. Orqa tomon do'stlar, tonirovkalar mana sizlarga qilingan do'stlar, patalki qismlarini ham ko'rinishlari, holatlari murojaat qilasiz. Va bu tomondan akalar ko'rinishlari. Mana akalar ko'ringlar holatini. Dokumentlar bexijolat aka. Bitora dokumentlar muammosiz. Nech pul deyapsiz buni? 5700 deb. 5700 akalar kamini qilib beramiz. Variantga berasizmi? Barter bankchi. Bankga gaplashaveramiz. Devoga barterchi. Yo'q. Kelisha olmaymiz. Bozor qildim bozor? Nech pul qildi? 5000. 5000 qilishdi. Nomeringiz? 99 dik. 007 7495. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Jigarlar telefon qilaverasizlar 2010 Moshlani motor ochilmagan jiyan deyapti. Bemol kelib tekshirtirib olib ketaverasizlar mana. Asosiy joylarini sizlarga ko'rsatib qo'yay, jiganlar. Gap yo'q. Bitta telefon qilib gaplashib ko'rasizlar, kamini chiroyli qilib beraman demoqda aka.
Biz devam etmemiz. Ben de bana stalin oturuptu, oppa oturuptu. Boyka bu çi? Hoş beyim reklama gel. Yok, egesi yok hazır. Gitti mi egesi? Bu kimden bu? Benim sizlerden ben. Yok, buraya mı egesi yok? Maşinalar egesi yok o kenar. Hani? Egeleri yok. Jiguli çi jiguli, ne çiyle? Jiguli 84 idi. 84? Aka nima kami bor buni? Kami yo'q, aka. Oladi minadi. Ana do'stlar, 84-yil ishlab chiqarilgan, sizlarga jiga so'raganlarga. O'tgan safar Jiguli'dan syomka qilib qo'ydim. Ko'pchilikka qiziq ekan. Voy! Ko'pchilik ko'rdi, laklarni bossaklar. Salonlari mana. Puli qancha aka buni? 2500 kamini qilib beramiz do'stlarim. Metan gazlari bor ekan. Zapaskasini o'zlar qo'yib olasizlar. Variantchi, variant gaplashamizmi? Fakat naqdga. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 88. 982 220. Aka, telefon qo'yinglar. Bemalol sharoitga qarab olib ketaverasizlar. Mana, like bos qo'yish esdan chiqmasin jigarlar. Andijon mashina bozoridamiz. Lasetti ich kimni? Sizdanmishin? Qo'shib ber reklamaga. Hozir aka, u yerga qo'yib beraman. Necha yuz buningilar? 12. Bular kimdan aka, qo'shib berim? Yo. Ha bular. Bu chi bu? Bo'ldi, necha yil? 2009. Qachon juma kuni oluvdimmi? Men oluvdimmi? Telefon qilishyaptimi? Arzonroq aytingda narxini. Kraskasi qayerda buni? Kraskasi 2 kilo, moldingni pasi. 2 ta oldi kilo, do'stlar, moldingni pasida. Yurgani qancha edi aka? 410 000. Motordan asqoti bormi? Yo'q. Hadavoy korobkachi. Motor hadavoylar zo'r do'stlar. Rasxodlari yo'q ekan avtomashina. Narxini tushirib qo'ydi 5200 qilib. Mana bo'lmasa arzonroq qilib beraman deyapti. 5200 kamini qilib beramiz. Variantkachi, variantga berasizmi? Mahmudjon. O'tgan zar meni olib panda demay, boshqa hisobdagi. Bo'lmasa eslaymanmi men olgan odam. Kanalı nima qilmoqdingiz? O'zingiz siz olyapsiz. Nima? Bo'ldi. 5200mi? Kami chekami? 1.5 atrofida berasizmi? Sal qo'shib yorsa beraman. Sal qo'shib yorsa beraveramiz. Telefon nomeringiz? 77-480-07-50-lik 580-80-07. 480-80-07-50-lik 580-80-07 uyam 50-likmi? Yo'q. 77'lik 480-07. Aha. 50'lik 580-80-07. Böyle ki. Endi düşündüm. Telefon klaslar. Bu çi bu kim ne? Bu. Hoş beğen bu neyim? Yeli ne çi bu namak? 14 kraskası kayırdı. Çap tamonda kriloda çizgini pasıda bar halas. Aldılar peçete. Hamı yok dostlar uzunluğu geçirik cayıyor. Yürgen kaç bu ne? 306 000 yürüyen. Motor hadavoylar yakışı mı? Motor hadavoylar yakışı, rasxot yok. Yakın da kalındı. Salonlarımız dostlarım, nasıl görünüşü? İki salon. Patalki. Stokya kısımlarını koruyapsalar. Rullarımız lasetti rul. Tanirovkar dostlar kalıngan. Ve bu tam onlara nasıl görünüşleri, halatları. Bir yolcu geldiler, şarait yıkarıp. Opket orası. Gelişilgen halatı. Telefon kalıyorlar akılarım. Yapıyor. Orkaya tanirovka arkalıngan. Çok kısımları ökem degenlerge çok kısımları ve bu tabi ondan korunuşları çokları. Pol üç ökem degenlerge. Hani dostlar. Pollar. Yap söz böyle şu mümkün olmaz. Amak pulu kança bunu? 6.5 bin kağım var. Variantke biraz mı? Parter bankçi. Barter bo'lsa kelish o'ramiz do'stlar. Imkon qadar naqdga gaplashsa yaxshi bo'lardi. Bozorchi bozor qancha qilyapti? 6000 qildi. Nomeringiz? 93-411-0024. Bo'ldi, 93-411-0024. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib, olib ketaveramiz. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Akalar, Nexus 2 oqidan ko'ramiz. 2010 ekan. Akalar, kraska qanaqa aka bunda? 30% 40% var. Yürgen için? 506 000 yürgen. 30% 40% kraskası var. Son stramblör. Linonum kılıngan. Polik taşlangan. Sidiyenler kuru yapsalar. Bar. Batalki.
Stoka ara muzukamdakilar g'ona stoka ara orqaga tonirovka qilib qo'ygan. Motor qanaqa aka? Zo'r, rasxoti yo'q. Xadavoylarichi? Xadavoylari zo'r. Motor zo'r, rasxoti yo'q, xadavoylari zo'r. Xadavoyda ham ish yo'q ekan demoqda. Benzin yuradi. Benzin yuradi, gazi bor. Benzin yuradi, gazi bor, motor tramblyor do'stlar, metan gazlari bor, gidravlika, madravliklari, choklarini ham ko'ryapsizlar holatini. Nech pul endi buni narxi? Usitri qanaqa? Usitri yechilmaganmi? Yechilgan. Usitri yechilgan. 5200 tushib beramiz. Amaki ehtiyot bo'ling. Variantga chi? Variantga do'stlar telefon qilaverasizlar, maslahatini qilamiz. Telefon nomeringiz aka? 33li. 112 74 74. Akalar telefon qilib, aloqaga chiqib, olib ketamiz, murojaat qilinglar. Bozor qildimmi bozor? Yo'q, yo'q. Ya'ni bozoringiz bersa. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin jigarlar.